Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murod YouTube kanalini kuzatib borayotgan obunachilarimizni, aka-ukalarimizni. Shayxontohur tumani Labze mahallasi Novostroykadan bugun sizlarga 150 kvadratli xonadon, mana shunaqa ko'rib turganingizdek tayyor hamma mebel texnikalari bilan 4 ta o'zini polnoценный xonasi bo'lgan xonadonni sizlarga video obzorini qilib beraman. Bu xonadonimiz 6-qavatda joylashgan 150 kvadrat. Narxi albatta videoning oxirida. Nimaga o'zi ko'pchilik yozyapti, srazu narxini aytgan deb. Okay, to'xtang, shoshmang narxini bilishga. Siz birinchi uyni ko'ring, qilingan remont, qilingan mehnatni bitta ko'ring, ko'rib chiqing oxirigacha erinmasdan, keyin narxini oxirida aytganimda aytasiz. Murod yaxshi, narxiga arziydigan uy ekan deb aytasiz. Hozir men birinchi narxidan boshlab qo'ysam, voy bu namuncha qimmat deysiz deb videoni oxirigacha ko'rmaysiz. Bo'lmasa kiraverishdan boshlab video obzor. Boshqa supermarketlardan o'zini katta assortimenti bilan ajralib turadigan oilaviy supermarket Andalusga kelganmiz. Bugun Toshkent shahar bo'yicha o'zini 7 ta filiali bor. Men Instagram profilligisini atmetka qilib qoldiraman. Kiring, ko'ring, qaysi lokatsiya sizni yashayotgan joyingizga yaqinligini va o'zingiz kelib assortimenti ko'pligiga bitta ishonch hosil qilasiz. Aynan siz qidirgan mahsulotlar bizani supermarketimizda bor. Hammanglarni Andalus do'konida kutib qolamiz. Aka, o'z sizga mebellari bilan bo'lgani qulaymi yoki bez mebeli bo'lgani qulaymi? Ko'pchilik aytishadiki, mebellari bilan bo'lsa yaxshi dedilar. Akamga aytdim men shuning uchun. Tashib keting mebel desam, bo'pti, kiyimlarimni posudalarni olib chiqib ketaman. Qolgan hamma mebel texnikani qoldirib ketaman deb aytdilar. Xo'p, xonadonimizga asosiy kiraverish eshik, kirkelli, vstroyniy bu yerda o'zini shkaflari qilingan. Men bu arxitektura qilganini qaranglar, arxitektori juda chiroyli, masjidga xudojnikning ishi. Вообще gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana shu joyidachi videoga shunday like bosib qo'ying. Men mehnatni qarang. Men dalishi bo'lmasa video obzorimizni davom ettiraman. Kirdik. Chap qo'limizda bizani oshxona qismimizda joylashgan. Oshxona tayyor, mebel texnika, xullas ovqat tayyorlab, mana shu oilaviy ovqatlanib o'tiradigan o'zini sharoitlari bor. O'zi mana kirganimizdagi hollimiz bor-ku, mana shu ham o'zi kichkina qanaqadir divanli zonami yoki stol zonami ham qilib qo'ysa o'zi bo'ladi. Xo'p, kirdik, bu yerda bizani общий sanuzyil, endi sanuzyildan boshlamay, hozir sanuzyilni video davomida ko'rsataman. Xo'p, to есть videomizdan oxirida ko'rsataman. O'ng qo'limizda bu yerda bizani mana videoni boshlagan joyimiz, zal qismimiz kutib oladi. Birinchi men qarang. Kirdik, o'ng qo'lda divanli zona qilingan. O'zini stoli bilan, bu yog'imizda bo'lsa stol zonamizda 12 kishilik katta stol zonamizda qilingan. Panoramli oynalar, shundoq sebzor deganga qurilayotgan masjid tarafga qaragan. Joyini aytib o'tdim-ku, aytgancha Shayxontohur tumani Labzeda, Chorrahida oq Novostroyka turibdi. O'sha Novostroykani 6-qavatida. Bu yoq tarafimizda ham chiroyli mebellarimizni qilingan. O'sha o'zi remont qilishni o'zi bitta mehnat bo'lsa, unga moslab turib mebel tanlashni o'zi ham bitta mehnat va albatta siz qilgan remontni primerni 70-80% ga chiroyli ko'rsatib beradigan narsa ham bu mebelda. Masalan, mana shu mebelli bo'lmaganimizda bo'm-bo'sh bo'lganda uyimizni remonti u darajada chiroyli ko'rinmagan bo'lardi. Fikrimga qo'shilsangiz, qo'shilaman deb kommentariyada yozib qoldiring. Xo'p, zalimizning yonida bu yerda bitta xonamiz bor. Bolalar uchun mo'ljallangan. Akam aytdilarki, ko'rsatmay qo'ygan Murod, ichida ana kiyim-kechaklarni olib kirib qo'yib, garderobni qilib qo'ydik dedilar. Mayli, bo'l, xo'p, bu yerda bitta xonamiz bor, detskiyimiz. Shunda zal 1, bu 2. Mana endi 3-xonamizga o'tamiz. Bu bizani 3-xonamiz, 2-yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizning o'zini balkon qismi bor. Balkoni ko'cha tarafga qaragan, o'sha sebzor tarafga qaragan va bu yotoqxonamizning bo'lsa o'zini ichida sanuzyili joylashgan. Sanuzyili vannasi bilan joylashgan. Keyin men bu xudojnikka qilgan ishi bor-ku, mana shu narsani uyingizga qildirgan bo'larmidingiz yoki yo'qmi? Kommentariyada o'zingiz fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Keyingi xonamizga o'tamiz. Bu bizani 4-xonamiz. 3-yotoqxonamiz. Bu ham kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Ko'rayotganingizdek katta spalni bo'lib tushgan va bu spallamizning o'zini ichida sanuzyil qismi ham joylashgan. Bu spalamiz yonimizdagi spallarning ham o'zini ichida sanuzyil bor. Endi o'sha boya aytdim-ku, общий sanuzyilni ko'rsataman. Общий sanuzyilimizni ko'rsataman. Bu yerda bizning общий sanuzyilimiz kiraverishda
bu yoqda garderobniga shkafimiz qilingan va bu yerdan bo'lsa bizani sanuzyulimizga o'tiladi. Katta sanuzyul o'zini ko'rayotganinglardek dushvayalari bilan qilingan. Narxini o'zingizcha bitta taxmin qilib ko'ring, aka. Mana necha pulga arziydi? Kommentariyada yozib qoldiring. Endi men narxini aytaman. Mana shu ko'rib turgan hamma narsalar, mebel texnikalari bilan tayyor, shuni kiyimlarni olib kirib, ko'chib kirishga tayyor bo'lgan xonadonimizni 1 kvadratini $1700 so'rayaptilar ekan. O'zi bu yerdan so'rab surishtirib ko'rsangiz, korobkalarning narxi ham bu yerda o'zi palon pul bo'lib turibdi. Bu yoqda bo'lsa tayyor, hamma mebel texnikasi tayyor. Shuni kiyimlaringizni olib kirib, shunda yashaydigan uy bo'lib turibdi. Joyi egalarini, telefon raqamlarini albatta yozib qoldirdim. Primoy, o'rtada hech kim yo'q. Telefon qiling, keling, ko'ring o'zingiz bitta mahallani, domni, qo'ni-qo'shnilar bilan gaplashing, tanishing qo'ni-qo'shnilar bilan qanaqa insonlar yashaydi bu yerda va uyni o'zingiz живой ko'ring. Video baribir videoda. Videoda to'g'ri biz maksimal darajada yetkazib berishga harakat qilamiz, no baribir живой kelib ko'rgan boshqacha. Real Estate Murod kanali sizlar bilan videoga like bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha bor, qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yishni unutmang. Har bitta video qo'yganimizda sizga shunaqa уведомление kelib turadi. Murod video qo'ydi deb. Video qo'yganimizdan buni yoqib qo'yganingiz plusi nimada? Yangi variantlarni o'tkazib yubormaysizda. Qo'yishimiz bilan sotilib ketib qolgan uylar ham bo'lyapti. Shu sababdan qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. O'tayotgan kuninglar xayrli va barokatli o'tsin.